İkinci kısım. Mən toluqsuz 3-cü ilıq çıxan yili idi. O günü mən məktəbə ketibdimən. Atam ögey anam etken polodan bir taksi elib, öz qolu bilan hadamga yuguzib qo'yib, taksini elib chiqib ketibdi. Ögey anam atamning qo'lidan taksini tortib, o'ylig'i etib chiqib etibdi. Ham hadamni anglasin degandek, "Mencho, etken tamog'imni ishqi bersam bermanki, aydiz kisliga giribtar bo'lib qolgan, undaq taskini bermayman." deb o'yilni beshiga kiyib atam bilan so'qishibdi. Maktabdan kelsam, hadam yo'q. Atamdan so'rasam, ko'rmadim dedi. Bütün mahallani yugurib izlab chiqdim. Hadam yo'q. Sarang bo'layli deb qoldim. Bütün xiyolim qabohatli bir ish yuz berdigandek shundoq qalaymaqan edi. Uyga kelib atamdan, "Ata, bugun biror ish bo'ldimi? Birarsi uyga kelib hadam bilan ko'rishdimi? Gap qilg'ina ata. Uyga birarsi keldimi?" deb yig'lab ketdim. Atam bo'lgan ishlarning hammasini so'zlab berdi. Bu ishlarni anglab o'zimni faqatla bosolmadim. Ham o'gay onamning qishig'i kirib, "Sen necis xotinning mushundoq askiligidan sana farzand nasib bo'lmay, tug'mas bo'lib qolgan kelsan. Agar odamga bir ish bo'lib qoladigan bo'lsa, men seni o'ldirib yetaman." deb olib qo'yib, uydan chiqib, yana hadamni izladim. O hech yerda yo'q. Mening hadamdan boshqa hech narsam yo'q. Hadam bo'lsin, aman bo'lsin. deb o'zimga xitob qilatdim. To'yuqsiz onamning tuproq beshi esimga kelib, yugurgan peti u yerga bordim. Tabiat qarton kiyishga oldirgandek kashkirishga boshlagan edi. Rostla onamning tuproq beshida bir qarsoyi o'ltiradi. Agar hadamni istamagan bo'lsam, bundaq kashda qabristonlikqa oltin basimi kelmaydim. Qo'rqatdim. Asta qarsoyiga yaqinlab kelib, "Hada, bu senmi?" dedim. Hadam bo'g'iq ovozda, "Ha-a" dedi. "Sen nimishqa meni qo'rqitsan, Hada? Mening sendan boshqa yana nimam bor? Men uydan chiqib ketsam, singlim ansiraydi deb o'ylamadingmi?" deb barliq ovozimni qo'yib etib yig'lashga boshladim. Hadam, "Yig'lama ukam, kechirgin. Seni ansirtib qo'yibdiman. Asli bundaq yashagandan o'lib olishni o'ylagan. Biroq sana faqat chidamadim. Sening meni mushiyaga izlab keladiganligingni bilib, onamning tuproq beshida seni saqlab o'ltirdim." deb meni ching'ida quchoqlab, menga qarab yig'lab ketdi. Barliq dard alamlarimizni ko'z yoshimiz bilan onamning tuproq beshiga to'kib qo'yib, uyga qaytib keldik. Bugun tomoq yemagan bo'lsam-mu, hadamni tepib olgandagi xushalliqda qursog'imning ochqinini faqatla sezmadim. Hadam herib qoldimi? Yoki kasalning osardidimi, uyga kelibla uxlab qoldi. Men topshiriqlarimni ishlab bo'lib, atidagi darslarni takror qilib bo'lib, ondan uxladim. Sahar turib, hadamning nashlig'ini berib, uyimizni ratlab bo'lib, "Hada, zeriksan kitob o'qig'in" deb yeni kitoblarimni qo'yib qo'ydim. Hadam menga qarab,
Mendin ensirmey ketivergin. Endi seni yig'latmayman. Deb kulib qo'ydi. Eshikdan chiqishimga o'gay onam meni ko'ribla ovchidan qochgan to'shqandek tez-tez qadamlar bilan uyga kirib ketdi. Tünögünki hayvamdin sen mi qo'rqibsan ha? Endi hadamning ko'ngliga azor bermaydigan bo'lding. Deb miyig'imda kulib qo'yib maktabga keldim. Sinfga kirsam hammasi xuddi yirtqich hayvonga uchirgan qo'zdek mendan o'zini ipqash qila turdi. Yenimda o'ltirdigan Murodilmi yo'q. Boshqa o'ringa yo'tgilibdi. İçim ajoyib achchiq bo'lib qoldi. Balkim bularmi adamning aydis kisliga giribdor bo'lganligini bilgan bo'lishi mumkin. Xuddi o'gay onamdek pozitsiyada bo'lyapti. Bulardan ranjimayman. Agar bu ishlar mening beshimga kelmay, boshqalarning beshiga kelgan bo'lsa, men bu boshqalarga o'xshash muomala qilardim. Bu shundoq jahon. Her qandaq bir ishni beshidan o'tkazmagan odam boshqalarning hasratiga kulibli qo'yadi xolos. Uningdan boshqa hech qandaq ish qilib berolmaydi. Do'stlarim mendan qaytishga boshladi. Bu olamda tikandakli yolg'iz qoldim. Azoblarimga o'rtoqlashib, menga madad beradigan hech kim yo'q. Etrafımda nurg'un adam. Afsus. Yüzming afsus. Bu shundoq hayotgan. Men bu ishlarga amal qilolmaydigan yegona odam. Boshqalarning menga qanday qarishidan qat'iy nazar tiz bukmasligim kerak. Texmo tirishib, natijam orqali boshqalarga o'zimni tunutishim kerak. Men shundoq o'ylab, texmo g'ayratga kelib, tirishib o'rganishga boshladim. Tushunmagan o'rinlarni hadamdan so'rab, bir minut vaqtimni muzoyi qilmay o'rgandim. Shu yilgi mavsumlik imtihonda sinf bo'yicha birinchi bo'ldim. Buningdan hadam bayrak xush bo'ldi. Shu yili qishliq ta'til shundoq sovuq bo'ldi. Bir ay qishliq ta'tilda adamning holidan xabar olg'ach, mashki helidan heli ko'mir qalab o'tdi. Adammo aydis pidoyilari akilib bergan dorilarni vaqtida yegashga. Ham ro'yi holatini yaxshi tutqashqa menga kasal emas, saq odamdagili ko'rinadi. Mangzimga yenik suyib, yuragimni larziga solgan bahor shamoliga agishib, havomi isishga boshladi. Adamning qahrdan qishda sirtqa chiqmay, hujurimizda ichi siqilib qoldimi, bir shanba dam elish kuni menga: "Ukam, meni sirtqa chiqsang bo'pti-kan. Ko'chalarni, odamlarni shundoq seg'indim", dedi. Adamga ma'qullik bildirsam-mu, biroq maktabda uchirgan kamsitishga men chidigan bilan ko'chaga chiqsam boshqalar kamsitsa, adam chidiy olarmi? Qanday qilsam bo'la? degan xayol butun vujudimga orom bermaydi. Bo'ptila. Ochiqay. Beshimizga kelgan kunni ko'makdan boshqa amal yo'q. Adamning ko'ngli yerim bo'lib qolmasin. Debla chaqliq o'rindiqdan birini tepib, adamni o'ltirg'izib, orqasidan ishtirib mangdim. Adam aydis kisliga giribdor bo'lib, badaniga chiqqan qapartmalarni hisobga olmaganda, adamning chiroyi burunqidakli edi. Ko'chaga chiqishimizga oldi qo'shnimiz bizni ko'masga sepla yugurib uyiga kirib ketdi. Adamga bu manzarning ta'sir qilmasligi uchun bir minutni to'xtatmay so'zlab, adamning ko'nglini etishga o'rnatdim. Osti qadam bilan o'rindiqni ishtirib ketib boraman. Har bir odam o'zining mohiyatini echib beryapti. Adamni yaxshi ko'raman deb bizning do'qmishdan ketmaydigan yigitlar. So'ygi xati yezib, beshni og'irtib
yoqqan söygü qalandarlari. Eng yaqin kecha kunduz so'zlashdimi gepi tugmaydigan do'stlari. Hatto otamning, onamning urug' tuqqanlari. Hammasi bizni ko'rib ta'tir qarab oldi. Men ulardan hech narsa talab qilmaydim. Faqatla adamdan ahvol so'rab, madad berib qo'yishni umid qilardim. Afsus. Bulardan umid kutgili bo'lmaydi ekan. Bular beayni ruhi chiqib ketgan bir top tirik murdalar xolos. Agar biz biror boshliqning qizlari bo'lgan bo'lsak, mikrob bilan to'lgan shairlarni chachirtib turib, bir oy qalbimizga oziq bo'ladigan xushomat gaplarga ko'mib bo'ladi. Afsus. Biz tirik yetim. Otimiz hayot turib, o'gay onamizning nejisligidan yetimlik ko'chasida tamtilab qolgan bechoralarmiz. Nemishqa shundoq bo'ladi? Adamdan bu nejis kasalni qandoq yuqtirib olganligini so'rayolmagan bo'lsam-mu, adammi bir ziyonkashlikka uchirg'ichi tursa. Nemishqa hammasi bu reallikni qabul qilolmaydi? Ada, qo'sig'ing achdimi? Nima tamoq yeging ba? Billa o'ltirib tamoq yeyli. Dedim adamga. Adam mening qo'y go'shti qilgan petermanti yegim ba? Dedi. Ha, sen turib turgin. Men oshxonaga kirib so'rab baqay. Manta bormikin? Deb oshxonaning oldiga adamni to'xtatib qo'yib, ichiga kirib, bizga mantadan onni sepering ha? Desam, oshpaz menga qaramasdilla. Xonim, manta deslar beray. Lekin o'ylarga olib yeslar. Bir aydiz bemori oshxonamizga qadam tashrif qilsa, bundan keyin bo'ladigan sodimizga ta'sir etib qoladi. Debla qo'pollik bilan petermantini so'lyav dayziga sepla qo'limga tutqizib qo'ydi. Bir eg'izmi gap qilmadim. Sirtqa chiqib, "Hada, oshxonaning ichida odam bekchiq ekan. O'ltiradigan joymi yo'q? Opamni yo'qlab kelgach, opamning tuproq peshdi yeylimi?" Desam, adam kulib turib, "Ma'qul" dedi. Men mo'ngluq naqshamni boshlab, chaqliq o'rindiqni ishtirganimcha onamning qabrisi oldiga keldik. Onamning tuproq beshida mamkap guli echilib, xuddi quyosh nurida seriq olmasdek ko'zimizni chaqnatib turardi. Bir tup majnuntal tuproq soy tashlab, ajoyib bir go'zal manzara hosil qilgan edi. Menmo ashu majnuntalning soyasiga kelib o'rindiqni to'xtatdim. Hem mantadan birini elib adamga qarab kulib turib, "Kuyma qo'zam, og'zingizni eching ha?" deb adamni kuldirib etdim. Shundoq qilib biz xushal kayfiyatda adamga zo'rlab mantadan 5ni yugizib etdim. Qarasam adam sal charchab qolgandek ko'rindi. Uydan elib olgan adyalni elib yerga yaydim. Asta adamni adyalga tushirib, "Sen birdan uxlab olgin. Men yaningda naqsh o'qib beray." deb naqshi o'qishga boshladim. Uch naqshini o'qib bo'lib adamga qarasam, adam uxlab qopti. Endi onam bilan mo'nglashay deb, onamning tuproq beshida tizilib o'ltirib, "Jinim ana, yaxshi turdingizmi? Uzoq bo'pti. Sizni yo'qlab kelamadim." Adamga qarayman deb faqatli vaqt chiqaramadim. Biroq sizni bir minutmi esimdan chiqarib qo'ymadim. Men sizni bek yaxshi ko'raman. Siz bo'lgan bo'lsangiz, ikki qizingizni qanotingizning ostiga ilib qo'g'daytdingiz.
ezilib, ümidsiz bo'lib ketgan ko'nglimizga malham bo'latdingiz. Tatliq tushlarni ko'rayotganimizda peshonimizga suyib turib uyg'otib, o'z qo'lingiz bilan mashtiliq yegizib qo'yatdingiz. Anisiz qag'jirab ketgan yuragimizni mehringiz bilan sug'ratdingiz, ana. Siz ketgandan keyin hayotning haqiqatan tugilgan bo'sh ekanligini his qildik. Talay qatim burnimizdan qon oqqizdi. Siz hayot qilib, men o'lib ketsam-chi jinim, ana. Adamga siz bo'lmasangiz bo'lmaydi. Bundaq desam, hargiz ko'nglingizni yerim qilmam. Men adamga sizga o'xshashlik qarayapman. Menda qaysar qizni tuqqaningizga rahmat, ana. Ba'zida alamlarda o'zimning go'shini o'zim yegudak bo'laman. Yana bir xil tuyg'u qaysar yashashga undaydi. Sizga otamning ipini qitagim yo'q. Biroq otamga mo ichim og'riydi. O yoqqa qarisi biz, bu yoqqa qarisi xotini. Onunga mu tasjinim, ana. Dadam turmuşqa keraklik un, may degandek turmush lozmatliklarini hojirimizning oldiga akib qo'ydi. Maktabdan qaytgan kunlarim yo'lda meni saqlab turib, bu pulga hadang nemeyman desa eptagin. Sen japa tortyapsan. Men yaramas. Sizlarga yetish qilib beramadim deb yeshini eqitqinicha ketib qoldi. Balkim otam o pullarni o'gay onamdan yoshirin beryapti. Men bilib turibman, ana. Bu asarning davomiga qiziqsangiz, diqqatingiz adidagi yangi mazmunlarda bo'lsin.